Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Sizlar bilan har doimda Hayot Bahmedov. Inshaalloh sizlarga va'da berib o'tgandek 25-dekabrdan 31-dekabrgacha bizdan bilet xarid qilayotgan, ya'ni O'zbekim Yugmotorov kassasidan Metro Sholovskiy Metro Begavaydan xarid qilayotgan biz vatandoshlarimiz uchun biz ham arzimagan sovg'alarimizni, ya'ni jiyanlarimga xudo xolasa bemalol kelaverasizlar. Bu sovg'alarimiz faqatgina offlayn tarzda olayotganlar uchun amalga oshiriladi. Shuning uchun Begavay hamda Sholovskiyga kelib aytib o'tgandim, 25-dan 31-dekabrgacha inshaalloh shu sovg'alarni tarqatishni boshlaymiz. Yodda tutinglar, O'zbekim Yugmotorov kassasi ushbu nomerlar orqali onlayn hamda offlayn tarzda biletlar xarid qilsanglar bo'laveradi. Endi to'g'ri tushunasi ish jarayoni, shuning uchun harakatdamiz hozir. Arzimas bo'lsa ham qabul qilasizlar jigarlar. Bu sovg'alarni o'zimga olgan desizlar uchun olyapman. Shuning uchun doimgidek paddashga qilib aytgancha musofirda yurgan aka-ukalarimiz shu videoni jo'natib, bitta like bosib qo'yinglar. Paddashga qilib yangi yilga sizlar ham 300 mingta qilib qo'yinglar, obunachimi? Aziz vatandoshlar, yana sizlar bilan har doimda Hayot Bahmedov. Ko'rib turgan sovg'alaringizni O'zbekim 24 aviakassa nomidan arzimas bo'lsa ham qabul qilasizlar. Doimgidek o'zimizga bo'lsin, shu O'zbekimga bo'lsin deb bizga paddashga qilib bizdan bilet xarid qilayotgan aka-ukalarimizga biz ham arzimas bo'lgan sovg'alarimizni harakat qilib tayyorlab Metro Begavaya hamda Metro Sholovskiydan 25-dekabrdan 31-dekabrgacha offline tarzda bilet xarid qilayotgan har bitta biletga bir donadan sovg'alarimizni tayyorlab qo'ydik. Inshaalloh keyingi yilga ham nasib bo'lsa, bundan ham yaxshi, bundan ham zo'r qilib sizlarni xursand qilishga harakat qilamiz. Doim paddashga qilib yaxshi fikrlar yozib, Hayotbek ukam olg'a, gazini bos, biz sen bilamiz deydigan jigarlarim uchun oldindan addushi rahmat. Keyingi yilga yangi orzu, yangi tilaklar bilan inshaalloh uyinglarda tinchlik, totuvlik, fayz, baraka o'chmasin. Allohga omonatsizlar, topayotgan pullarga doimgidek Alloh baraka bersin. Uchga tekin aka-ukalarimizga yoqimli parvoz. Inshaalloh sizlar bilan qisqa vaqtlar ichida har doimgidek Hayotbek Ahmedov bo'ldi. Kanalga obuna bo'linglar.